Assalomu alaykum, bizni qadri baland, qadrdon mijozlarimiz uchun 3 kunlik aksiya: juma, shanba, yakshanba. Xo'p, bizni manzilimiz so'rtganlar uchun, xo'p, Lola jahon bozori, xo'p, Doktora klinikasidan o'tgandan keyin ikkinchi gilam do'kon. Xo'p, mana shu gilamlarimiz 3 kun ichida 550 ming so'mdan sotilgan metrli gilamlarimiz, qalin, chekkasi кожа lik 30 inch gilamlarimiz 350 ming so'mdan aksiya, 3 kunlik aksiya. Xo'p, keling, operator, ko'rsatingda buni. Mana. Sifatlari, o'rtasi кожа bo'ladi. Chetlari кожа lik и ворс qalin mana. Buni ham ko'rsat. Mana. Chekkalari кожа lik. Mana, qalinligini ham yaqinroqda olib kelingda, mana. O'ta qalin. Sifati, materiali o'ta zo'r. Bu tarafdagilarni ham. Mana bu tarafda shularni hammasiga chegirma. Mana, mana shu gilamlarimiz. Shular high tech европейский larimiz 350 ming so'mdan 1 metri.